Shunaqa yigitlar bor, ko'rganmisizlar? Juda ham urf qilib olishgan o'zlariga bitta gapni. Yaxshi qizlar kamayib ketyapti. Qizlar buzilib ketyapti. Bu ketishda biz kimga uylanamiz? Tag'in kelajakka ham qarab qo'yadi ular. Biz-ku mayli, bizning bolalarimiz kimga uylanadi? Hurmatli bolalar, bitta narsani aytmoqchimanda. Bu qizlar o'zidan o'zi buzilib ketmayotgandir. Yo, bir o'zi ham buzilishi mumkinmi qiz bola? Uyda sipirib turgan joyda. Aha. Ketdim, mini yubkani kiyib olib chiqib ketdi. Yo'q. Qars ikki qo'ldan chiqadi degan gap bor. Mana shunaqa 4 ta 5 ta qizlar bilan sevishib yurib, keyin yaxshi qizlar qolmayapti degan bolalarning qizligi bo'lgan munosabati menga bitta eski latifani eslatadi. Bir bolaga bitta odam kelib aytibdi: "Men senga bitta olma bersam nima qilasan?" Anu bola yeyman debdi. "2 ta olma bersamchi, yeyman" debdi. "10 ta olma bersamchi, bola yeyman" debdi. "1 kamaz olma bersam nima qilasan?" debdi. "Bola yeyman" desa, anu amakini ham jahli chiqib: "Boshimni qotirma, bir kamaz olmani yomaysan-ku, nima keldiysan?" desa, bola ham: "Yeganimcha yeyman, qolganini tishlab-tishlab tashiyman" degan ekan. Shuning uchun hurmatli bolalar, bitta olmani olib, shuni umrimiz oxirigacha shirin qilib yeb, nihollarni o'stirishga nima yetsin, nima qilasizlar birovni olmasin tishlab tashab. U ham kimnidir orzusi, lekin bu ham bizga o'zidan o'zi kirib kelgani yo'q. Bu ham globallashuv natijasida, Yevropa madaniyatini bizga kirib kelish natijasida kirib kelgan bizga bu ham. Hozir aynan mana shu sababni deb Yevropada bitta muammo bor. Nafaqat Yevropada, butun dunyoda bu oilalarni ajrashib ketishi. Juda ham ko'p oilalar tez ajrashib ketyapti va butun dunyo bunga qarshi kurashyapti hozir. Lekin butun dunyo bitta yo'l bilan kurashyapti. Ular ajralish shartlarini qiyinlashtirishmoqchi. Men taklif qilmoqchi bo'lganim kasallikni sindromini emas, uni sababini davolash kerak. Shuning uchun oilada ajrashishni qiyinlashtirish o'rniga turmush qurishni qiyinlashtiraylik. Hozir qanaqa ariza berdingiz, bir oydan keyin turmush qurishingiz mumkin. Keyin bechora xotin yig'lab yuradi. Siz mendan ko'ra mashinangizni ko'proq yaxshi ko'rasiz deb. Chunki u mashinasini sendan ko'ra ko'proq kutgan. Chunki shuning uchun mashinasini sendan ko'ra ko'proq yaxshi ko'radi. Shuning uchun shart qo'yish kerak. Turmush qurmoqchimisiz, ariza bergan kuningizdan boshlab 3 yil muddat. 3 yil ko'rdingizmi? Hozirdan uylanmayman deganlar paydo bo'ldi. Uylanmagan ajrashmaydi ham. Shuning uchun 3 yil muddat berish kerak. 3 yil ham shunchaki emas. 3 yil davomida sinovlarni berish kerak bu yoshlarga. Men yozib keldim mana. Birinchi bo'lib ariza bergan erkak 2 oy davomida kal bo'lib yurish kerak. Buni hech qanaqa ahamiyati yo'q, lekin u ko'niksin. Keyin bir umr kimdir uni ustidan kulib o'tadi. Bu narsaga u tayyor bo'lish kerak. Ikkinchidan 3 yil davomida har oy bu erkakning oyligini kimdir olib qo'ysin qo'lidan. Shunda u tayyor bo'ladi. Oylik. Hayotda bir umr shunaqa bo'ladi keyin. Shu 3 yil davomida bu erkakning uyiga xohlagan payt, xohlagan notanish ayol mehmonga kelib xohlaganicha yashab ketishi mumkin bo'lsin. Chunki uylangandan keyin baribir shunaqa bo'ladi. Kimnidir keladi, xohlagancha yashab ketadi. Chidang. Keyin ariza berdingizmi uylanaman deb. O'sha ariza bergan kunidan boshlab 3 yil davomida anov erkak yotsa ham, tursa ham, ovqatlansa ham, uxlasa ham, ishga borsa ham har doim quloqini yonida ishlaydigan perforator ishlab tursin. Tır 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 qilib tursin. U oilaviy hayotga tayyor bo'ladi shunda. U uylangandan keyin bir umr quloqini tagida tır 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 bo'lib turish kerak. Uxlashni ham o'rgansin shu ovozda. Yana bitta taklif. Ariza bergan kunidan boshlab ikkala yoshga istalgan oila bolasini ertalab soat 8 da olib kelib, kechki 8 da olib ketishi mumkin bo'lsin. Xohlasa olib ketmasin. Mana shu ikkala yosh qarasin shu bolaga. 3 yil davomida bular oilaviy hayotga tayyor bo'ladi. Biz ikkita muammoni hal qilamiz. Birinchidan ikkala yoshni oilaviy hayotga tayyorlaymiz. Ikkinchidan yosh oilalar uchun bolalar bog'chasi muammosi bo'lmaydi. Bolasini beradi, ana ular qarab yuraveradi. Shunda mana shuncha qiyinchilikdan o'tib turmush qurgandan keyin bu oila ajrashmaydi. Umuman ajrashmaydi. Agar oilada kimdir biz bir-birimizga to'g'ri kelmayapmiz desa, ikkinchisi og'zingni yop. Balki hayotimiz asalday emasdir, lekin men u qiyinchiliklarga yana bir marta chida olmayman. Bu ishlaydigan sxema, oddiy misol. Qarang, hozir agar oila ajrashaman desa, birinchi bo'lib kim qarshi chiqadi? Ota-ona. Chunki ular bitta qiyinchilik ko'rishdi. Bitta to'y qilib berishdi sizga. Dada, men ajrashmoqchiman, o'zingni bos bolam. Biz hali o'tgan to'ydan keyin 6 oydan beri har oy nomer almashtiramiz. Har kuni 5 marta mebel do'konidan telefon bo'ladi bolam, o'zingni bos. Biz hali oldingi to'ydan keyin qo'shnimiz kvartirasini ijaraga olib yashayapmiz, o'g'lim. Balki kelishib ketarsizlar. Shunda muammo bo'lmaydi, lekin shunda ham baribir ajrashishga qaror qilsa mayli, ajrashsin, faqat bitta shart. Oila ajrashishi uchun bolani roziligi kerak bo'lsin. Bolangiz yo'qmi, kutamiz.
Bolaning roziligi kerak bo'lsin. Yozma roziligi. Kompyuterda. Ingliz tilida. Shunda zo'r, ajrashmoqchimisiz? Marhamat, bolangizga kompyuterni o'rgating, o'qish yozishni o'rgating, ingliz tilini o'rgating. 10 yilcha o'tib qoladi, balki ungacha muammolaringiz ham hal bo'lar. Lekin agar muammolaringiz juda ham jiddiy bo'lsa, bu yana yaxshi, chunki bir yoshli bolaga ota-ona butun mehrini beradi, butun vaqtini sarflaydi, uniga til o'rgatadi, gapirishni o'rgatadi, kompyuterni o'rgatadi, chet tilini o'rgatadi va bola 2 yoshida ingliz tilida kompyuterda yozma roziligini yozib beradi oilaga ajrashish uchun. Unaqa bo'lsa ajrashsin bu oila. Bizda 2 yoshli ingliz tilini, kompyuterni, gapirishni biladigan geniy bor. Bu oila ijtimoiy vazifasini bajardi o'rtoqlar. Hozir qanaqa ajrashish uchun arizani yo er yo xotin berishi mumkin? Yana bitta taklif. Xohlagan odam xohlagan oilani ajratish uchun ariza berishi mumkin bo'lsin. Bemalol, mana shu oila sizga yoqmayaptimi, ariza bering, ajrashtirib yuboring. Bu ham shunchaki emas. Shunda biz baland ovozda baqir chaqir qilib janjallashadigan qo'shnilarning muammosini hal qilamiz. Er uyiga ichib kelsa ham, yana ichib keldingizmi desa, jim deydi. Hozir kimdir eshitib qolsa, biz ajratib yuboradi. O'tir odamga o'xshab gaplashib olaylik. Senga nima yoqmayapti? İçip kelishingiz. Bo'ldi, men ichmayman. Kir, yotamiz. Birov eshitmasin. Bozorda ham janjal bo'lmaydi. Adas, mana shu ko'ylakni olib bering. Nechta ko'ylak olib berish mumkin? Bo'lmaydi. Adas, mana shu ko'ylakni olib bering. Xo'p. Uyda gaplashamiz. Kimdir eshitib qolmasin. Tinch bo'ladi, maza. Agar jiddiroq yondashadigan bo'lsak, baribir ajrashishga kimdir qaror qilgan bo'lsa, muammolari ko'payib ketgan bo'lsa, bitta yo'li ota-onangizdan borib so'rang. Qani ularda muammo bo'lmaganmikan? Agar yo'q, bizda muammo yo'q edi desa, ajrashavering, maza qilasiz. Lekin agar boshlagan mavzumizga qaytadigan bo'lsak, o'sha 4 ta 5 ta qizlar bilan aldab yurib, yana keyin yaxshi qizlar qolmayapti deydigan bolalar mavzusiga shunaqa bir 4 5 ta yigit har xil qizlarni aldab, 10 ta 15 ta qizlarni aldab, quloqiga lag'mon osib maza qilib yurgandan keyin tavba qilibdi-da bir donishmandni oldiga boribdi. Donishman debdi. Biz shunaqa shunaqa yurardik har xil yo'llarga, lekin hozir tavba qildik. Endi biz qanday qizlarga uylansak to'g'ri bo'ladi desa, donishmand ham tavba qilgan qizlarga degan ekan. Chunki har bir inson jufti bilan yaratilgan. Shuni qadrlaylik. Oila muqaddas, baxtli bo'ling.